Bugun ham boshlamana sayyor qabul davlat xizmatlari organlari bugun joyiga kelib, mana aka xizmat ko'rsatishyapti. Barcha xizmatlar shu yerda. Barcha mashinalarni ro'yxatdan o'tkazish, tibbiy xizmatlar, notarius hammasi shu yerda jam bo'lgan. Mana pul topar avtomashinalardan Belarus traktori. 2008-yilda ishlab chiqarilgan avtomashina mana keyin traktor. Qop holatlarini ko'rsatib o'tamiz mana. O balonlari hammasi yangi? Yangi balonlar. Balonlari hammasi yangi mana bu balonlarni ham ko'rib turamiz. Hola. Mana ichki tomonlari. Xo'p. Mana keyin ichki tomon ko'rinishlari to'liq. Ko'rib turamiz tepalari ham. Tomonlari. Hech qayerda kamchiligi yo'q-a buni? Kamchiligi yo'q. Hozir orqa tomonlarini ham to'liq aylantirib ko'rsatamiz mana. Strelalar uzun, normal. Mana. Fotonlarga ham yetadi. Hammasi fotonlargacha ortib berishga yetadi. Iloji yetadi. Ha, iloji yetadi hammasigacha. Kamazlarga bemalol. Zillarga ham bemalol o'tadi. Narxi buni qancha bo'lyapti? Narxini 80 million deyapmiz. 80 million narx qo'shyapti bunga. Variantiga ham bormi bunga? Bo'lib tarashga berasizmi? Variantiga. Ishlab turgan texnika, dokumentalni texnika. Ha, dokumentalni hammasi, dokumentlari hech qanday kamchilik bo'lmaydi. Hech qanday kamchilik bo'lmaydi. Qayerdagi bu? Bu Sho'rchiniki. Sho'rchi tumanining? Ozoddan. Aha, Belarus traktori. Savdosi ham bo'ldimi? Savdosi bo'lgan yo'q hozircha. Ha, savdosi bo'lgan yo'q. Endi birinchi bozor chiqishida. Birinchi bozor chiqsa. Birinchi bozor chiqishi. Qanchagacha kelishsa bo'ladi? Endi ozmoz kelishtiramiz. Ozmoz kelishsa bo'ladi, nomerlari? 97lik. 97 kodi bilan. 351. 351. 69. 69. 75. 75. Assalomu alaykum. Sotildimi aka, qancha ketdi? 54 ming. 54 yil necha edi? 13 avtomat. 13 avtomat korobka. Buyursa mana. Navoratlari bilan birga ketdi avtomashina. Yana Spark. Assalomu alaykum. Sotildimi aka, qancha ketdi? Qaytdimi? Qaytdi. 12 edi. 12? 48 bo'lsa sotiladi. Nomeringizni tashlab keting. 97lik 227-0988. Ha, 988 mana. Spark. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qancha ketdi? 33 yil necha edi? 12. Buyursin aka. Shukr aka, bizlar. Nima bo'ldi? Ha, rasetdi. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qancha ketdi? 68 yil necha edi? 2009. Buyursin aka. Denov mashina bozorida. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qancha ketdi? 67 yil necha edi? 18. Buyursin aka, yaxshi kunlarga minizdi. Mana Damas. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qaytdimi? Qaytdi sotildimi, qaytdimi so'raymiz aka. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Sotilmadimi, qaytdimi? Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qancha ketdi aka? 64 ham yil necha edi? 15. 15. Buyursin aka. 64 yarim. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qancha ketdi? 9000. 9000 ham yil necha edi? 88. 88. Buyursin aka. Ha? Avtomashina. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchaga ketdi? Ochib yuborasizmi? Aytishga mana mayli. Assalomu alaykum, qanchaga ketdi aka? 41. 41 yil necha edi? 15. 15, buyursin aka. Assalomu alaykum, sotildimi aka, qancha ketdi? 64. 64, yil necha edi? Seshanba kuni ishlaydi, seshanba kuni bular keladi. Yil necha edi buni aka?
Aka yil necha eka? 9. 2009 ekan. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Sotilmadi, qaytdi deysha. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qancha ketdi? 39. 39 yil necha edi? 2005. 2005 buyursan aka. Mana yana chiqyapti. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Sotildimi qancha ketdi aka? 70 millionga sotildi. 70 million yil necha edi? 15. 15 buyursan. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qancha ketdi? 50. 50 yil necha edi? 12. 12 buyursan aka. Yaxshi, legim dedi. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Sotildimi? Sotildimi? Yo'q, qaytdi. Qaytdimi? Qanchadan qaytdi aka? 85. 85dan qaytdi avtomashina. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 80 yil necha edi? 18. 18. Assalomu alaykum, qanchaga ketdi aka? Qaytdimi? Nechidan qaytdi? 18. Qaytdi avtomashina. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 45. 45 yil necha edi? 12. 12. Buyursin aka. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 32 yil necha edi? 2008. 2008mi? Buyursin aka. Yo'q, sotildimi aka. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Yo'q, sotilmadi, qaytdi. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 53ga berdim. 53ga? Yil necha edi? 15. 15, buyursin aka. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 54. 54 yil necha edi? 17. Buyursin aka. 17. Assalomu alaykum. Yaxshisiz aka? Qanchaga ketdi? 42. 42 yil necha edi? 2004. 2004, buyursin aka. Assalomu alaykum. Qanchaga ketdi aka? 80dan qaytyapti. 80dan qaytdim. 20 yil. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 23 yil necha edi? 97. 97 yil. Assalomu alaykum. Qancha ketdi aka? 52. 52 yil necha edi? 2009. Assalomu alaykum. Qancha ketdi aka? 12 ketdi. 12 yil necha edi? 85. 85-yil. Mana yana Belarus traktor so'ragan obunachilarimizga mana traktorlarning holatini to'liq tanishtirib o'tamiz. Hop, eshiklarni qayerda yuqoriganmi? Yuqori tomonga ochilar ekan. Mana eshiklarimiz. Hop, salonni ko'rsatsak, ha, salonni to'liq ko'rinishi mana. Super salon yangi balandlikda aytib qo'y. Mana ichki tomonlar ko'rinishi, balonlarimiz hammasi o'rtacha sasiyanda turibdi. Detalda turadigan avtomashina mana keng. Avtomobillari. Traktori to'liq ko'rinishi. Buni kamchiligi yo'q aka? Motor qilingan, karobka qilingan. Motor, karobka hamma joyi qilingan. Hech qanday kamchiligi yo'q. Dokumentlari ham to'liq bor. Hammasi hech qayerda kamchiligi yo'q bularda. Qayerdiki bu? Denovniki. Denovda o'zini traktor, ha? Narx qancha bo'lyapti buni? 35 million. 35 million narx qo'yishgan. Variantiga bormi yo barteriyami? Yo'q, unaqa narsa yo'q. Faqat naqdga bor. Ha, nomerlar 535 97lik 535 36 13. 36 13 raqamlari. Savdosi ham bo'lganmi? Qanchagacha bo'lgan? Savdosi 27 bo'lgan. 27 bo'lgan, bermagansiz-a? Tepa bo'lsa kelishsa bo'ladi. Ko'ring. Mana yana sotildimi, qaytdimi? So'rab bilamiz. Assalomu alaykum, sotildimi, qanchaga ketdi aka? 78. 78 yil necha edi? 13.95 million. 13.95 million ekan. Buyursin aka. Qanchaga olinibdi? 78 million. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qaytdimi? Qaytdimi? Assalomu alaykum, sotildimi aka? Sotildimi? Qaytgan avtomashina. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Sotildimi? Qanchaga ketdi? 40 millionga.
Fotoqiyalardan so'raymiz. Sotildimi aka qanchaga ketdi? 56. 56 yil nechida? 2000. 2000. Buyursin aka, yaxshi kunlar. Assalomu alaykum, qanchaga ketdi aka? 73. 73 yil nechida? Yaxshi kunlar o'zingizda buyursin. 13. Assalomu alaykum, nechi ketdi aka? 5000. 5000. Yil nechida? 15. Buyursin aka. 15-chi yil, 5000. Assalomu alaykum, qanchaga ketdi aka? 75. 75 yil nechida? 2016. Yaxshi kunlaringizda buyursin aka. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Yo'q, sotilmadi. Qaytdi avtomashina. Opa, qolgan narsa so'raymiz. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Sadaqa berib qo'y. Nexa 1.5 metal. Sotilgan mashina narxlari bilan sizlar bilan tanishib o'tsak. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Sotildimi? Ko'zing qay? Mana buni so'rang, sotildimi yo'q. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Sotildimi? Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qanchaga ketdi aka? 14.5? 44. 44.5 yil necha edi? Yaxshi kunlaringizda. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 65. Yil necha edi? 14. 65 millionga ketdi. Assalomu alaykum, qanchaga ketdi aka? Yil necha? 15384. 84, yaxshi kunlaringizda. 15300. Shunday. Bu qayerga boradi? Hamma joyga. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 67. 67 yil necha edi? 19. Yaxshi kunlaringizda. Buyursin mana. Hamma aka. Aha, barcha joyga ketadi. Salom yo'llashingiz mumkin. Mana akamiz. Ismingiz? Nizom. Nizom aka, mana aka, salom yo'llayapti. Mana musofir bergan barcha akalarimizga. Bemalol gapirishingiz mumkin. Nima deyarim bunday qilib? Barchaga salom deb qo'y, musofirdagilarga. Musofirdagi barcha akalarimizga salom. Bitirga boramanmi? Ha, boradi hamma joyga. Dog'istonga. Boradi, boradi hammasiga. Mana yana sotilganlar. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 76. Yil necha edi? 20. 20, yaxshi kunlaringizda buyursa. 76 millionga. Mana Labo. Damas Labo qilingan variant adashmasam. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 43. Yil necha edi? 98. 98. Damas Labo qilinganda. Aha, buyursin aka. Yaxshi kunlaringizda.